24. qism. Ha. Allohning kunlaridan bir kun bo'ldi. Bundan keyin hech narsa bizni to'xtata olmaydi inshaalloh. Damashq, Hims, Qindisrin va Baytul Maqdisga kiramiz. Tabriklayman, Abu Sulaymon. Marhum Abu Bakr, muhtaram Abu Bakr Siddiq. Ayollar Xolidga o'xshash farzand tug'a olmaydi degandilar. Biz shunchaki qilich yordamida g'alaba qozonmadik. Abu Ubayda kabi ishonchli kishisi bor qavmni Alloh aslo xor qilib qo'ymaydi. Mahzun urug'i sizlar kabi birodarlarni ko'rmagan. O'lim ham sizlarni ajrata olmasligini Alloh iroda qildi. Yaratganga omonatingizni topshirdingiz. Alloh barchamizni jam qilguncha salomat bo'linglar. Muborak bo'lsin. Musulmonlarga g'alaba quvonch keltirdi Allohning qilichi. Qilgan mehnatingiz uchun Alloh sizlarni mukofotlasin. Naqadar yaxshi musulmonlarsiz. Sabrli bo'ling, Ummu Hakim. Amakivacham Ikrimaning firog'ini o'zi yengil qilsin. U Allohning huzuriga ketdi. Inshaalloh musulmonlar har safar Yarmukdan o'tganda bu yerda Ikrima yotibdi. Bu yerda Ayyosh ibn Abu Rabiya yotibdi, Salama ibn Hishom va boshqa sahobalar ko'milgan deyishadi. Shu yerda Shomga islom kirib kela boshladi. Bu odamlar unda muhim o'rin tutishdi. Alloh barchasini rahmatiga olsin. Sog'ayib keting otajon. Sog'ayib keting. Chodir ahliga salom. Mumkinmi? Marhamat Abu Sulaymon. Alloh shifo bersin Abu Sufyon. Sog'ayib keting. Gunohlaringiz to'kilsin. Ko'zingizni Allohga fido qildingiz. Ha, fido qildim. Ikkala ko'zim ko'rmasa ham parvo qilmasdim. Alloh bizni g'alaba bilan siyladi. Ko'zim qasosi uchun hademay Damashqni fath etamiz Abu Sulaymon. Rumliklarning ruhi sindi. Endi ularni tashlab qo'yma. Yutamiz inshaalloh. O'g'lim Yazid haqida nima deysan? Yaxshi jang qildi. Allohga va'dasiga vafo qildi. Uni ko'zingizning quvonchi deyishingiz mumkin. Qaysi ko'zimning quvonchi Abu Sulaymon? Qaysi ko'zimning? Sog'ayib keting ilohim, o'zi shifo bersin. Yot. Yot o'g'lim. Sog'ayguningcha yotishing kerak. Tuzukman. Tuzukman otajon. Otam Suhayl ibn Amr bilan Alloh yo'lida jang qilishni nasib etgan Allohga ham bo'lsin. Jigarim Abdullohning yoniga borishni istagandim. Allohning taqdiri boshqa ekan. Islom bizni qanchalik o'zgartirib yubordi. Bir paytlar odamlarga ajdodlaringiz dinidan voz kechmanglar, ularning yo'lini mahkam ushlanglar derdim. Bugun esa meni va ikki o'g'limni islomga hidoyat qilgan Allohga hamd aytyapman. Farzandlarim mendan o'zib ketganidan xijolat emasman. Allohim, o'g'lim Abdullohni rahim qilsin.
Allah sizga rahim qilsin. Nega mendan yangilikni yashirdingiz? Boshqalardan eshityapman. Alloh Abu Bakrni rahmatiga olsin. Barchamiz Allohnikimiz va uning huzuriga qaytamiz. U men uchun Umardan suyukliroq edi. Lekin hozir Umar xalifa bo'ldi. Alloh rahbarga itoat qilishimni buyurgan. Men unga itoat qilishimning ziyoni yo'q. Uning sodiq askariga aylanaman. Kimsan Abu Ubaydaning qo'l ostida jang qilaman. Men Umar uchun jang qilmayman, Umarning Robbi uchun jang qilaman. Yangilikni menga aytsangiz bo'lar edi. Istihola qilishga hojat yo'q edi. Ha, to'g'ri. Aytishga juda ham istihola qildim. G'alaba kayfiyatini buzgim kelmadi. Sen Allohning qilichisan. Alloh haqqi, Abu Sulaymon, menga rahbarlik qiziq emas. Dunyo uchun yashamayapman. Bizlar birodarmiz. Alloh azza va jallaning xizmatidamiz. Sen men uchun o'z martabangni saqlab qolasan. Sening fikringsiz reja ham tuzmaymiz, jang ham qilmaymiz. Xavotirlanmang, Abu Ubayda. Sizga qarshi chiqmayman. Mendan avval iymon keltirgansiz. Rasululloh sizni amin deb atagan. Endi barchangizning oldingizda guvohlik beraman. Jonimni Alloh yo'lida fido qilaman. Sizga hech qachon qarshi chiqmayman. Otolilari. Yarmukda nima bo'lganini bilasan. Konstantinopolda bo'lgan voqea meni u yerga qaytishga majbur qildi. O'sha yerda turib Shomda nimalar bo'layotganini kuzatib turaman. Imkon qadar sizlarga madad kuchlarini yuborishga urinaman. Musulmonlarga qarshi turib imkon qadar ularni to'xtatib turinglar. Qo'shinimiz ko'rgan talofat o'rnini qisqa vaqtda qoplab bo'lmaydi. Xudo xohlagani bo'ladi. Alvida Shom. Alvida. Endi boshqa ko'rishmaymiz. Bir dirhamga qancha berasan? 2 mud. Bir dirhamga 2 mud? Nega qimmat sotyapsan? Hech kimni majburlamayapman, Amirul Mo'minin. Istagan xarid qiladi, yoqsa boshqa sotuvchidan oladi. Boshqalar seni arzonroq sotganda bu narxga sotmasading, tijorating kasod bo'lardi. Sizlar nima qilayotganingizni bilaman. Agar Madinaga bug'doy, arpa ortilgan karvon kelsa, karvonni hammadan oldin qarshi olasizlar. Ko'tarasiga hamma molni sotib olasizlar. Bevalar va miskinlar xarid qilishga ulgurmay qolishadi. Alloh haqqi, ehtikorga yo'l qo'ymayman. Bu bozorda ehtikor bo'lmaydi. Kimdaki Madina aholisiga sotish uchun mol olib kelsa, u Umarning mehmoni. U xohlaganini sotib, xohlaganini sotmaydi. Bir dirhamga 4 mud berasan. Aks holda bozorimizdan ket, yo'qsa jazoingni beraman. Kechiring, Amirul Mo'minin. Men bu ishning zulm harom ekanini bilmagan ekanman. Bu ham aybing. Ey bozor ahli, savdodagi halol va harom masalasini bilmagan odam bozorimizda savdo qilmasin.
savdoingizga zulm aralashmasin. Aks holda sutxo'rlik kabi botil yo'l bilan harom luqma yeb qo'yasiz, garchand buni istamasangiz ham. Ha, ha. Bozorlarga maxsus odamlar qo'yaman. Bozorni nazorat qilib turishadi. Kelishmovchiliklarni isloh qilishadi. Zulm ko'rgan odam jim turmasligi kerak. Haqni yashirgan odam ahmoq shaytonga o'xshaydi. Ey Amirul Mo'minin, ey Amirul Mo'minin, xushxabar Amirul Mo'minin, Yarmukda Alloh g'alaba ato etibdi. U yer fath bo'libdi. Bu Abu Baydaning chopari. Alloh Yarmukdagi jangchilarimizga g'alaba ato etdi. Rumliklarning ruhi sindi. Do'stlarimiz Damashqqa yo'l oldi. Allohning bu ne'matiga shukr qilib jangchilarimizga yordam beringlar. Shukr qilsangiz, Alloh ularga va bizga fazl beradi. O'zingizga shukr. Ba'zilaringiz nega Amirul Mo'minin Xolidni Shom qo'shini qo'mondonligidan chetlashtirdi? Axir u ko'p muvaffaqiyat qozongandiku deyishingiz mumkin. Bilib qo'yinglar. Uni xatosi yo xiyonati uchun chetlashtirmadim. Chetlashtirishimga 3 sabab bor edi. Birinchisi shuki, odamlar tinimsiz hech kim Xolidning darajasiga yetolmaydi, o'rnini bosolmaydi deyishdi. U bo'lmasa g'alabaga erisha olmaymiz degan fikrlarga borishdi. Odamlar fitnalanib qolishidan qo'rqdim. Bilib qo'yinglar, g'alabani Alloh beradi. Xolid halok bo'lsa nima bo'ladi? U o'lsa islom zaiflashib qoladimi? U o'lsa Allohning va'dasi bajarilmay qoladimi? Undan avval odamlarning eng yaxshisi Muhammad Rasululloh vafot ettilar. Lekin Allohning va'dasiga ko'ra islom dini davom etdi. Barcha umidini bir kishiga bog'lab qo'ygan ummat xarob bo'ladi. Chunki u o'lsa ishi to'xtab qoladi. O'rnatilgan nizom parchalanib ketadi. Ikkinchi sabab shuki, Xolid boshqaruv va siyosat borasida mendan boshqacha fikrlaydi. U o'zining fikrida qat'iy turadi. Voliy mustaqil fikrlashi kerak deb o'ylaydi. O'z hududida shaxsiy mulohazasiga tayanishni ma'qul ko'radi. Xalifadan so'rab o'tirmaydi. Men esa xalifa barcha ishlarga mas'ul deb hisoblayman. Qo'l ostidagi voliylar u qo'mondonlarning ishi uchun ham Alloh huzurida javob beradi. Uchinchi sabab esa amirlar va voliylar ishi faqat urush rejasini tuzish, qo'shinni boshqarish va jang qilishdan iborat emas. Hojat bo'lmasa jang qilmaymiz. Chunki maqsadimiz islomga da'vat qilish. Voliylarning ishi odamlarni boshqarish, adolat o'rnatish, qo'l ostidagilarning haq-huquqlarini himoya qilish. Ha, ha. To'g'ri. Shom musulmonlar davlatining bir qismiga aylanish arafasida turibdi. Voliylar uchun siyosat urushdan ko'ra muhimroq. Abu Ubayda Rasululloh bilan ko'p ham suhbat bo'lgan. U zohid, obid hamda odamlarga juda mehribon. Agar Xolid uning qo'l ostida bo'lsa, harbiy iqtidorini uning siyosatiga ko'ra olib borsa, ikkovi bir-birini to'ldirib turadi. Ana shunda qilich siyosatdan, adolatli boshqaruvdan ustun kelmaydi. Hokimiyatning asli ham shunda. Sizlarga fikrimni bayon etdim. Gap ko'paymasligini xohladim. Odamlar yomon gumonga borishmasin. Men shunday qarorga keldim. Agar qarorim to'g'ri bo'lsa, bu Allohning marhamati deb. Agar xato bo'lsa, mening aybim deb bilinglar. Damashq, Hijriy 13-chi yil.
uzoq qamalga tayyor turinglar. Guruhlarga bo'linib shaharning 5 darvozasi oldiga joylashamiz. Men bittasiga, Xolid boshqasiga. Amr, Yazid, Shurahbil har biri alohida darvozaga boradi. Kattangiz kim? Gapir, hidoyat topkur. Biz Shom arablaridanmiz, Jafna ahlidanmiz, G'asson urug'idan. Sizlardan yaxshi shohlar va amirlar chiqqan. Islomdan avval karvonlarimiz Shomdan o'tganda mehmon do'stligingiz uchun sizlarnikida tunashar edi. Shuning uchun ham keldik. Garchi rumliklar dinida bo'lsak ham sizlar bilan tilimiz va millatimiz bir. Rumliklarning zulmidan bezor bo'lganmiz. Ular bizni kamsitib qo'pol muomala qilishadi. Holbuki biz bu yerning asl egalari bo'lgan sharafli kishilarmiz. Sizning hukmingiz ostiga o'tgan yerlarda adolat o'rnatganingizni ko'rdik. Shuning uchun siz tomonga o'tishni ma'qul ko'rdik. Bizga bo'ysunadigan juda ko'p odam olib kelishimiz mumkin. Qolaversa, biz siz bilmagan qamal qilish uskunalarini bilamiz. Manjaniqqa o'xshash uskunalarni rumliklardan o'rganganmiz. Istasangiz yasashga yordam berishimiz mumkin. Rozi bo'lsangiz hamkorlik qilamiz. Evaziga nima olamiz? Omonatdorlik bilan sizni himoyamizga olamiz. Allohga bergan ahdimizga va Rasululloh vasiyatlariga rioya qilamiz. Birinchi xalifaning ko'rsatmalariga amal qilamiz. Amirul mo'minning buyrug'iga bo'ysunamiz. Diningizga, joningizga va molingizga ziyon yetkazmaymiz. Yeringizga o'zingizni bosh qilib qo'yamiz. Adolat sharti bilan yurtingizga hukmronlik qilishingizga qo'yib beramiz. Biror masalada biz hukm qilishimizni istasangiz, o'z qonunlarimizga ko'ra hukm chiqaramiz. Sizlardan jizyadan ortiq narsa so'ramaymiz. Jizya esa bizga farz qilingan zakotdan kam. Zakot ibodat hisoblanadi. Agar musulmonlardan talab qilgan narsalarimizni sizlardan talab qilsak, go'yoki dinga majburlagan bo'lib qolamiz. Alloh Qur'onda marhamat qilgan, dinda majburlash yo'q. Shuningdek, sizlarni o'zimizning va sizlarning dushmaningizdan himoya qilamiz. Himoya qila olmasak, sizlardan hech narsa olmaymiz. Bu shartlarga rozimiz. Oziq-ovqatimiz 6 oyga bemalol yetadi. Ha, demak, qish kelib sovuq tushadi. Ular sovuqqa bardosh bera olmaydi. Sahroda o'sishgan. Qolaversa, ularda qamal qilish uskunalari yo'q. Shuning uchun biz shahar ichida xatardan xolimiz. Sutini qaytarib ber. Bu sutga suv qo'shilgan. Aldov harom ekanini bilmaysanmi? Allohning balosiga yo'liqur. Pulini qaytarib ber. Istasang, sutni olib borib bolalaringga ichir. Aytganimni qilmasang, sutingni to'kib yuboraman. Keyin bozor ahli oldida seni darralashlarini buyuraman. Yana bir marta shunaqa qilsang, bozordan haydab yuborib qattiq jazolayman. Seni nima ishing bor? Nega menga kattakonlik qilyapsan? Kim bo'lsan, kim buyruq berasan?
Aldo kopallik günahdır. Keçirin Amirul Mu'minin, bu ayol... Bazarlarga maksus adamlar koyaman. Bazarına nazarat kılıp duruşadı. Kelişme uçiliklerini ıslah kılışadı demegen midim? Bu Şifa bint Abdullah. Onu bu bazarga nazarat çıkılıp deyillegen ben. O nimeyi ki karar kılsa, menden deb bilin. O birar ceza belgilese ham menden deb bilin. Agar birar tengiz halal ve haram meselesi de ikkilini ekken bulsengiz, undan soran, bu barada bilimi bar. O mening işançli adamım. Bunga qanday hukm chiqardingiz? Sutni olib ketib bolalariga ichirsin, yoqsa to'kib tashlaymiz. Agar yana shunday qilsa, darralab bozordan haydab yuboramiz. Sizdan avval ko'rganimda uni darralatgan bo'lardim. Lekin Shifaning qarorini ma'qullayman. Bu ayolga itoat qilinglar. Ishingizga qaytinglar. Sutini qaytarib ber. Bu nima? Allohning barakasi. Allohning azobi-ku. Haloyiq. Haloyiq. Qorin qo'ymanglar. Yoqsa namozga dangasa bo'lib qolasizlar. Qomatingiz buziladi, kasalliklarga chalinasizlar. Ovqatlanishda me'yorni bilinglar. Bu sog'lig'ingizga foyda keltiradi. Isrofdan asraydi. İbadetlerinizge kuvvet boladı. Madayın. Buran zoti oliyalari. Va nihoyat, qo'mondon Rustam, ishonchimni oqlading. Senga Xorasonga maktub yo'llaganimda, sendan boshqa hech kim yurtimizni asrab qola olmasligini bilgandim. Men bu taxtni egallamagan bo'lardim, lekin Malika Azarmidoxt bilan qo'mondon Siyavush ahmoqligi sababli ajdodlarimiz 1000 yildan ortiq vaqt mobaynida qurgan saltanat tanazzulga yuz tushishiga oz qoldi. Keyin bu olijanob insonlar to'planib, mamlakat taqdirini menga topshirishdi. Ular hokimiyatga o'ch emasligimni bilishardi. Men shunchaki Fors yurtini asrab qolmoqchiman. Shuning uchun Azarmidoxt bilan qo'mondonidan xalos bo'lishga to'g'ri keldi. Fors taxti uchun uzoq kurashga nuqta qo'yildi. Bu ish bajarildi. Azarmidoxtdan va qotil Siyovushdan qutuldik. Otam uning ilk qurboni edilar. Otamning o'limi hamda yurt uchun o'ch olishdan ko'ra yoqimliroq narsa bo'lmadi men uchun. Bu odamlar sizning atrofingizda to'planib to'g'ri qilishibdi. Men ham sizning xizmatingizda bo'laman. Buyuring. Bu meni tuyamni suti emas. Uni ta'mini bilaman. To'g'ri, Amirul Mu'minin. Sho'ring qursin, bu sutni qayerdan olding? Amirul Mu'minin, botaloq hamma sutni yemib qo'yibdi. Ommaning tuyasini sog'ib kelishga majbur bo'ldim. Nima? Menga olov beryapsanmi? Amirul Mu'minin, siz musulmon emasizmi? Ommaning tuyasida boshqalar kabi sizning ham haqqingiz bor. Shunchaki sut ichyapsiz. Musulmonlar moladan faqat o'z ulushimni olishim mumkin, xolos. Unda o'zingiz va oilangiz uchun nafaqa oling. Musulmonlarga bosh bo'lganingizdan beri ancha qiynalib qoldik.
Halifalik bilan mashg'ul bo'lib, tijoratni tashlab qo'ydingiz. Yeyishga ovqatimiz yo'q. Baytul moldan sizga nafaqa belgilangani yo'q. Qanday kun kechiramiz? Biz yordam bermasak, ular bizni yenga olishmasdi. Qudratli podshohlar ketdi. Keyin taxt uchun kurashlar boshlandi. Har bir shahzoda taxtni istadi. O'zaro kurash bilan mashg'ul bo'layotganlar taxtni arablarga boy berishlari mumkin. To'g'ri qomondan. Agar biz kuchlarni birlashtirmasak, arablar Madoingacha yetib kelishadi. Arablar Fors o'lkasida hukmron bo'lsa, biz ularga qul bo'lamizmi? Bundan o'lim afzal emasmi? Hazrat oliyalari, o'lim afzal. Kech bo'lmasdan aqlni yig'ish kerak. Eshitishimcha ular yangi qo'shin to'plashibdi. Xira tomonga yo'l olib, u yerdagi lashkarga qo'shilar ekan. Gap shundaki, zot oliyalari, Shirveh otasi Xusrafni va otasining zurriyotlarini o'ldirgandan keyin Xusraf Farvizning qolgan zurriyotlari qo'rqib yashirinib olishgan. Keyin qolgan hokimlar taxt uchun kurash boshlaganidan xabaringiz bor. Xusravning avlodi taxtga o'tirishga haqliroq. Lekin hozirgi vaziyat va mamlakatning ahvoli ularni topib taxtga o'tkazish imkonini bermayapti. Shuning uchun faqat sizning nomzodingiz ma'qul ko'rildi. Fikrimcha, Fors taxtida 10 yil o'tirishingiz kerak. Ungacha arablar masalasini hal qilib, mamlakatda barqarorlik o'rnatishimiz lozim. So'ng taxt yana Xusravning avlodlariga o'tadi. Ha. To'g'ri fikr. Unday bo'lsa, Rustam mening vazirim va bosh qo'mondonim bo'ladi. Urush paytida davlat ishlarini ham unga topshiraman. Feruzon uning noibi bo'ladi. Rustam urushga ketganda, Feruzon uning nomidan ish olib boradi. Taxt sizniki zot oliyalari, va'da beraman. Bor imkonimni qo'llab sizni himoya qilaman. Forsning taqdiri sening qo'lingda. Endi vazir va qo'mondonsan. Hojatim bo'lmasa, musulmonlar molidan olmayman degandim. Endi muhtoj bo'lib qoldim. Baytul moldan qancha nafaqa olishga haqliman? Amirul mu'minin bizdan ko'ra bilimliroq. Ayt. Yo rozi bo'lamiz, yo fikrimizni aytamiz. Haj va umraga yetarli bo'lsin. Qishki kiyim hamda yozgi kiyim oilamning ovqatiga yetsin. Oddiy musulmonga ajratiladigan ulush kifoya qilsa kerak. Adolatli fikr. Rozimisizlar? Ha, rozimiz. Ey Amirul Mu'minin, siz hammadan ko'ra yaxshi taomga, yaxshi ulovga, yaxshi kiyimga loyiqsiz. Alloh haqqi, sen bu gapni sidqidildan aytmayapsan. Shunchaki menga yoqishga urinyapsan. Seni yaxshi odam deb o'ylagan edim, shuring qursin. Bu odamlar bilan munosabatim qandayligini bilasanmi? Go'yo odamlar safarga chiqib bir sherigiga pullarini ishonib topshirishgan. Bu senga omonat deyishgan. U pullarni o'zi istagandek sarflashi mumkinmi? Yo'q, Amirul Mu'minin. Meni ahvolim ham shunga o'xshaydi. Nega bu odam egilib yuribdi? Qachondan beri egilib yurish taqvo belgisi bo'lib qoldi. Ey! Sen dinimizni o'ldirmoqchimisan? Baraka topkur, qaddini tik tutib, islomning izzatini namoyish qil. Nega odamlar zohidlikni, zaiflik, xudojo'ylikni kasalvonlikdek namoyish qilishadi? Gapirayotganida ovozi titraydi, yurayotganda esa qaddi bukiladi, namoz o'qiyotganda esa boshi bilan yelkalari egiladi.
O'zini taqvodor ko'rsatib riyokor bo'lib ko'rinayotganlarini o'ylashmaydimi? O'zini taqvodor ko'rsatayotgan kishi takabburlik qilayotgan kishiga o'xshaydi. Ikkovi ham boshqa odamlardan afzalligini ko'z-ko'z qilgisi keladi. Biri dinda, biri dunyoda. Musulmonlarning yangi qo'shini hali Iroqqa yetib kelmabdi. Lekin ularning xiradagi qo'mondoni, ya'ni Musanna. Ha. Unda bir necha ming kishilik lashkar bor xolos. Madad kuchlari kelmasidan ularga hujum qilishimiz kerak. Ikkita lashkar yuboramiz. Bittasi Javon boshchiligida Xiraga yurish qiladi. Ikkinchi lashkar ikki daryo oralig'idagi qo'shinga borib qo'shiladi. Unga Narsiy bosh bo'ladi. Lashkarga o'zingiz bosh bo'lib borasiz deb o'ylagandik. Noto'g'ri o'ylabsiz. Men ketma-ket lashkarlar yuboraman. Bu düşmanga qiyinchilik tug'diradi. Malika Buranni yolg'izlatib qo'ysam, amaldorlar unga qarshi fitna uyushtirishidan qo'rqaman. Ilgari bunda ishlar bo'lganini ko'rdik. Ular musulmonlardan ham xavfliroq. Men ikkita narsaga mas'ulman. Bu narsaga zarracha shubha qilmang. Namoriq. Ko'rinishingizga qaraganda yaxshi xabar olib kelmagan ko'rinasiz. Gapiring. Juda noxush xabar olib keldim. Namoriqda Javon lashkari mag'lub bo'ldi. Keyin Narsiy lashkari Kaskarda mag'lub bo'ldi. Keyin Burasova mag'lubiyati. Keyin musulmonlar Nasriy lashkariga yordamga kelgan Jolinus lashkarini mag'lub etdi. Bir oydan kam vaqt ichida musulmonlar to'rtta lashkarni yengishga muvaffaq bo'lishdi. Keyin undan ham yomoni bo'ldi. Kaskar shahri boy berildi. Ilgari barcha yerda g'alaba qozongan Fors qo'shiniga nima bo'ldi? Qayerga bormasin barchani dahshatga solgan askarlarimiz qani? Yo'q. Askar aybdormas. Qo'mondan qo'shinga bosh bo'lib jangga kirish o'rniga Madoindagi saroyda bekinib o'tiribdi. Rustamni aytyapsizmi? Ha, Rustamni. Siz uni bosh qo'mondon va vazir etib tayinlagandingiz. Davlat ishlarini ham unga topshirdingiz.
Men unga o'zi qo'shinga bosh bo'lib yanga borishini maslahat berdim. Ko'nmadi. Natijasini ko'rib turibsiz. Ketma-ket mag'lubiyatga uchrayapmiz. Musulmonlar esa Iroqni butkul qo'lga olishdi. Qanday ishlashini ko'rsatinglar. Oyinlar, Xudo haqqi, agar musulmonlar yurtiga qaytib ketsa, Shomda ularga yordam bergan barcha arablarni qatl qilaman. Har bir shaharga hojga qoqib osib qo'yaman. Shahar ichidagi arablar musulmonlarga xayrixoh bo'lishyapti. Ishonchim komil, ularni ba'zilari Damashqda bo'layotgan ishlar haqida musulmonlarga xabar qilib turishibdi. Ularni orasiga ayg'oqchi qo'yinglar demaganmidim? Musulmonlarga yordam berayotgan xoin aniqlansa, barchaga saboq bo'lishi uchun jazolanish kerak. Seni barcha lashkar boshlari va hokimlarga bosh qilib qo'ydim. Amaldorlarning maslahatiga qarshi bordim. Boshqaruvni deyarli o'zingga topshirib qo'ydim. Harbiy va siyosiy ishlarga mas'ul qilib qo'ydim. Ishonchimni poymol qilding demoqchi emasman, lekin ketma-ket mag'lubiyatga uchrayapmiz. Urush hamon nazorat ostida zot oliyalari. Narsi, Jaban, Joyinus kabi lashkar boshlar mening ishonchimni oqlashmadi. Sen bosh qo'mondonsan axir. Ularning ishiga sen javobgarsan. Xoh g'alaba, xoh mag'lubiyat bo'lsin. Ba'zi amaldorlaring seni ishini kuzatib turishibdi. Xato qilishingni poylashyapti. Shikoyat qila boshlashdi. Ularga nima deb javob berishni bilmayapman. Firuzonmi? Uning menga adovati borligini bilaman. E'tiboringizga tushganimga hasad qilyapti. Fors davlatini yo'q qilish evaziga bo'lsa ham mendan qutilmoqchi. Tushunyapsizmi, zot oliyalari? Aynan shuning uchun musulmonlarga qarshi kurashga o'zim bormadim. Firuzon gumashtalari bilan ketishimni istashyapti. Yo'qligimda hokimiyatni qo'lga olishadi. Men urushdaligimda isyon qilishsa, Fors davlati inqirozga uchraydi. Uni ishdan chetlashtirishimni istayotgan bo'lsang, bu juda ham xavfli ish. Chunki uning tarafdorlari ko'p. Ishdan chetlashtirsam, menga va senga qarshi bosh ko'taradi. Ana shunda Fors davlati xarob bo'ladi. Lekin hozir sen musulmonlar ustidan g'alaba qozonishing muhim. Jang maydonida g'alaba qozansang,
ichki kurashda ham g'alaba qozongan bo'lamiz. Bular bir-biriga bog'liq, boshqa choramiz yo'q.